Dostum, siz C++ dasturlash tilini bepul o'rganmoqchimisiz? Unda biz sizni bepul onlayn platformamizga taklif etamiz. Qanunda biz bosh Salom do'stlar. Sizlar bilan Rahimov Kamronbek va biz bugungi videomizni boshlaymiz. Qani ketdik. Do'stlar, bugungi videomizda biz sizlar bilan ilk bor C++ dasturlash tilida o'zimizning birinchi dasturlarimizni yozib ko'ramiz. Bugun biz Hello World so'zini, ya'ni Salom dunyo so'zini ekranga chiqarishni o'rganamiz. Ya'ni qora konsolga va kalkulyator ga o'xshagan dastur yozishni o'rganamiz. Qanunda biz boshladik. Do'stlar, buning uchun bizga dev C++ kompyuter ilovasi kerak bo'ladi. Bunda biz o'z C++ da yoziladigan dasturlarni shu yerda yozamiz. Do'stlar, biz sizlar bilan hozir Hello World so'zini qora konsolga chiqarishni o'rganamiz. Buning uchun biz include iostream degan kutubxonani chaqirib olamiz. Iostream kutubxonasi har doim bizga kerak bo'ladi. Bu bir so'zni qisqartmasi, ya'ni i, o va stream. I bu input, ya'ni kiritmoq. O bu output, ya'ni chiqarmoq. Stream esa yozuvli, ya'ni harflar bilan yoziladigan o'zgaruvchilarni tipi. O'sha yozuvli o'zgaruvchilarni yozish, ya'ni ishlatish uchun bizga stream tipi kerak bo'ladi. Do'stlar, agar tushunib olgan bo'lsangiz, biz bunda davom etamiz. O'chirib tashlaymiz va using names base std. Buning ma'nosi nima do'stlar? Using ishlatmoq va namespace std. Namespace std bu ism maydonini anglatadi. Inglizcha so'zdan tarjima qiladigan bo'lsak, va mafhum 11 yoki noyob identifikatorlarni, ya'ni ismlarni mantiqiy guruhlash uchun yaratilgan muhitni anglatadi. Do'stlar, agar tushunib olgan bo'lsangiz, biz davom etamiz. Int main. Bu int main ichida siz o'z dasturingizni yozishni boshlaysiz. Hozir biz Hello World'ni ekranga chiqaramiz. Ya'ni qora konsolga. Cout. Do'stlar, va mana kompilyatsiya bo'ldi. Kodimiz mana Hello World ekranga chiqarib berdi. Endi shuning tagidan ya'ni bizni ismimizni ham chiqarishni o'rganamiz. Buning uchun biz mana ikkita strelka qo'yib until yozamiz. Until ning ma'nosi, ya'ni bu funksiya nima uchun javob beradi? Bu bir qator pastga joy tashlash uchun kerak bo'ladi. Ya'ni ikkita so'z bir-biriga qo'shilib ketmasligi uchun bir qator pastga qo'yib beradi. Endlni o'rniga siz qo'shtirnoq ichida slash end deb yozishingiz ham mumkin. Buning farqi yo'q.
sizga qanday qulay bo'lsa o'shani yozib berasiz. Scout va man o'z ismimni yozaman. Chrome on back. Bu yerda beramiz va mana hello world Amranbek chiqarib berdi. Do'stlar, agar siz buni tushunib olgan bo'lsangiz, endi kalkulyator dasturimizga ham o'tamiz. Do'stlar, mana kalkulyator dasturini ham boshladik. Endi bizga ikkita o'zgaruvchi kerak bo'ladi. Bu o'zgaruvchilarga biz sonlarni kiritamiz. What a va a o'zgaruvchisini kiritdik. Float bu sonlik o'zgaruvchilarning tipi. Ya'ni bu faqat sonlarni qabul qiladi, yozuvli o'zgaruvchilarni qabul qilmaydi. Buni o'rniga men int ham yozishim mumkin edi, lekin nimaga int yozmadim? Chunki bizga agar int yozsam, faqat butun sonni olib beradi. Ya'ni bo'lganda qoldiqli son chiqishi mumkin, lekin int faqat butun sonni olib beradi. Float esa qoldig'i va butun sonni ham olib beradi bizga. Shunga float yozdim mana. Endi bizga cout teng deymiz, bizga tushunarliroq bo'lishi uchun buni yozmasam ham bo'lardi. Nuqta berdim. Sin bu nima? Sin bu kiritish uchun kerak bo'ladi. Axborotni kiritish uchun, cout chiqarish uchun kerak bo'ladi ekranga. Hop, sin a. A ni kiritib olamiz va cout. Va teng A deymiz. A B'ni ham kirita olamiz, B o'zgaruvchisini. Endi biz oddiygina A'ga B'ni qo'shish uchun kerak bo'ladi. Qo'shadigan programmani yozamiz. Misolni ko'rsatish uchun. Hop, cout deymiz. A plus B teng A plus B deymiz va nuqta berib qo'yamiz. Mana A'ni kiriting deyapti bizga. A'ni mayli 10 deb kiritaylik misol uchun va B'ni 5 deb kiritamiz. Mana A plus B teng 15. 10 ga 5 qo'ysa 15 bo'ladi, demak javob to'g'ri. Endi ayirishni, bo'lishni va ko'paytirishni qilamiz va bizda kalkulyator programmasi kelib chiqadi. Cout A minus B do'stlar, agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, a minus b yozyapman va ketidan a minus b yana yozyapman. Bu degani bizga tushunarliroq bo'lishi uchun a minus b teng deb chiqarib beradi natijasini ko'rish bizga qulayroq bo'lishi uchun va a minus b ni ayirmasini chiqarib beradi tengni ketidan. Manimcha sizlarga tushunarli bo'lyapti. A ko'paytirilgan B va A ko'paytirilgan B chiqarib berishi. Cout A ko'paytirilgan B teng A
se pishti kartans. Oto bizda atalikor. Bizda hammasini natijasini ketma-ket yozib qo'shib chiqarib berdi. Nega? Chunki biz mana bu yerda oxiridan endl na qo'shimiz esdan chiqdi. Endl bir qator pastga tushib beradi. Kalkulator programmasini ham tushunib oldik. Qanday yozilishi. Do'stlar, men sizlarga C++ ni o'rganish uchun yana bir saytni taklif qilmoqchiman. Bu saytning nomi V3 Schools deyiladi. Bu yerda har bitta tilni xohlasangiz HTML, CSS, Bootstrap yana JavaScript, Python, C++ ga o'xshagan tillarni hammasini tushuntirib beradi va unga misol keltirib beradigan sayt. Bu yerda siz C++ ni ham va boshqa tillarni ham o'rganishingiz mumkin. Mana C++ hamma mavzulari bor. Shu yerdan praktika qilib o'zingiz o'rgansangiz ham bo'ladi. Darslarimiz shulardan iborat edi. Harakatdan to'xtamang.